Oysha onamiz rivoyat qilgan ekanlar. Hind bint Utba Allohning rasuli Abu Sufyon o'ta baxil odam, qizg'anchiq odam. Unga bildirmay olgandan boshqa menga va bolamga kifoya qiladigan hech narsa bermaydi dedi. O'zingga va bolangga yetarlisini to'g'rilicha ol dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bu rivoyatda bola chaqaning nafaqasi ularga yetarli miqdorda bo'lishi kerakligi kelib chiqyapti. Agar baxillik qilib oz bersa, qizg'ansa, xotin undan yashirib, bekitib keragini olsa bo'lish ekanligi bayon etilyapti. Faqat o'z haqqini olish kerak. Oshirib yormaslik kerak ekan.